Dasturimiz davom etadi. O'zbekiston texnologik metallar kombinati Wolfram sanoatining eng nufuzli tashkiloti, Xalqaro Wolfram sanoati assotsiatsiyasining to'laqonli a'zosiga aylandi. Bu mamlakatimiz sanoatining xalqaro miqyosdagi nufuzini oshirishga xizmat qiladi. O'zbekiston Xalqaro Wolfram sanoati assotsiatsiyasiga a'zo Markaziy Osiyodagi birinchi davlat bo'ldi. Prezidentimiz tashabbusi bilan 2024-yilda tashkil etilgan O'zbekiston texnologik metallar kombinati bu borada yetakchilikni qo'lga olib, jahon miqyosida muhim bo'lgan assotsiatsiyaga a'zo bo'ldi. Xo'sh, ushbu a'zolik kombinatga qanday imkoniyatlar beradi? Biz dunyo bo'ylab Wolfram sanoati yetakchilari bilan tajriba almashish va hamkorlik qilish imkoniyatlariga ega bo'lamiz. Uyushma a'zolari sanoatining zamonaviy tendensiyalari, o'sha bozor talabi va innovatsion texnologiyalar bo'yicha inklyuziv ma'lumotlardan foydalanamiz. Ilmiy tadqiqotlar va rivojlanish dasturlariga kirish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Xalqaro savdo maydonlarida ishonchli hamkor sifatida tanilish imkoniyatiga ega bo'linadi. Wolframning yakuniy foydalanish tahlilining yillik hisoboti, yangiliklarga kirish imkoniyati, bunda Wolfram bozori haqida ma'lumotlar, dastlabki va yakuniy foydalanish bo'yicha bozor tahlili va hatto 10 yillik prognoz bilan ham biz tanishishimiz imkoniyatiga ega bo'lamiz. Uyushma tomonidan taqdim etiladigan ekspert maslahatlar, normativ yangiliklar, xavfsizlik standartlari bo'yicha qo'llab-quvvatlash kombinatimizning xalqaro standartlarga muvofiq ishlashiga yordam beradi. Shuningdek, uyushmaning turli tadbirlarida ishtirok etish orqali kombinat o'zining jahon arenasidagi nufuzini oshirish va sanoatdagi yetakchi o'rnini egallash imkoniyatini ham yaratib beradi. Shuningdek, O'zbekistonning Xalqaro Wolfram sanoati assotsiatsiyasi a'zoligiga qabul qilinishi Mamlakatning Wolfram sanoatidagi salohiyati xalqaro miqyosda tan olinganining isbotidir. O'zTMK ushbu tashkilotga a'zo bo'lgan holda jahon Wolfram sanoatining barqaror ishtirokchisiga aylandi. Assotsiatsiyaning asosiy maqsadi Wolframning global ishlab chiqarilishi, qayta ishlanishi va iste'mol bozorlarini tahlil qilish, sohani raqamli va analitik jihatdan qo'llab-quvvatlash, ilmiy yondashuvlar va barqaror yechimlarni ilgari surishdir. Ma'lumot uchun, assotsiatsiya bugungi kunda Yaponiya, Germaniya, Avstriya kabi texnologik yetakchi davlatlarning yirik kompaniya va ilmiy markazlarini o'z atrofiga birlashtirgan.